Mana yomg'ir yog'ishi boshladi. Jala desak ham bo'laveradi. Ye. Ko'mray tamam-da-ku. Shanda. Taksi Fortun. Oy buzar botgandi Zuhra yulduz yiltirab qirg'anda otgandi Ruhimda bir mayuslik sokinlik uyg'otganda Men seni esga oldim Birinchi muhabbatim Eslab hayolga toldim Birinchi muhabbatim O'tdi yoshlik zavq bilan Gohi tipoldon bilan Gohida yaxshi bilan Ba'zan qalb bilan iymon
yo'lini yo'qotsa odam, muhabbatga suyangay, g'ussaga bossa odam, muhabbatga suyangay, chorasiz qolsa odam, muhabbatga suyangay, men kimga suyangayman? Birinchi muhabbat. Balki o'chgan edim yodingdan, balki o'chgan edim yodingdan, shirin xayolingni buzdimmi laylo laylo sening yoningda, birdam ko'rmoqchi edim o'zimni laylo laylo sening yoningda, birdam ko'rmoqchi edim o'zimni. Dilnavozim, dilafkorim yodingga uchay laylo, hislarimni yo'llaringga marjon deb sochay laylo, senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay laylo, agar ishtimni rad etsan qaylarga qochay laylo, agar ishtimni rad etsan qaylarga boray laylo. O jon laylo, o jon laylo, yana paydo bo'ldim yo'lingda, yo'llaringda yana buzdim, bechora qalb sening qo'lingda, ko'zlaringda mening ko'zlarim, bechora qalb sening qo'lingda, ko'zlaringda mening ko'zlarim. Dilnavozim, dilafkorim yoningga boray laylo, hislarimni yo'llaringga marjondek sochay laylo, senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay laylo, agar ishqimni rad etsan qaylarga boray laylo, agar ishqimni rad etsan qaylarga qochay laylo. O jon laylo, o jon laylo. Endi agar ruxsat bersanglar, O'zbekiston xalqasida mashhur Xorazmiy hofiz Komiljonni qo'shiqdan bir dona mikdona aytib beraman. Maxtum qulog'i dadalarga ma'liman. Ha, bak, isi dost, yam, hem de fıtık yam gittim oldu. Komisyonunuzda kusur etmeli, mahsur etmeli, Türk'ün arkasında, Fırat'ın bülbülü, bana. Yigit kishining aslini bilay desangiz, yigit kishining aslini bilay desangiz, ma'rakada o'tirib turishin ko'ring, ma'rakada o'tirib turishin ko'ring, birov bilan oshno bo'lay desangiz, birov bilan oshno bo'lay desangiz, avval o'z so'zida turishin ko'ring, avval iqroriyda turishin ko'ring, uzoq yaqin yerga borar bo'lsangiz, mardiq qilichni solar bo'lsangiz, bir bedovni saylab olar bo'lsangiz, bir bedovni saylab olar bo'lsangiz, sinasin sag'insin kelishin ko'ring, sinasin sag'insin ay kelishin ko'ring. Agar yigit mard bo'lib, agar yigit mard bo'lib elga to'y bersa, agar ona xotin bo'lib yigit boy bo'lsa, to'r tarafdan mehmonning kelishin ko'ring, har tarafdan mehmonning kelishin ko'ring, to'r tarafdan mehmonning kelishin ko'ring, har tarafdan mehmonning kelishin ko'ring. Xaridor bo'lsangiz qizga kelinga, xaridor bo'lsangiz qizga kelinga, adab va ikrom bilan o'tirishin ko'ring, adab va ikrom bilan o'tirishin ko'ring, adab va ikrom bilan o'tirishin ko'ring. Nomar yurar mudom mehmondan qochib, uyiga borganga zarini sochib, nomar yurar mudom mehmondan qochib,
uyiga borganga zaharini sochib, mard yigit mehmonga ko'ksini ochib, mard yigit mehmonga ko'ksini ochib, nomard mehmondan qochishin ko'ring, nomard mehmondan qochishin ko'ring. Yaxshi kishi bilan suhbat so'z bo'lar, yaxshining ko'nglida qish emas doim yoz bo'lar, yaxshining ko'nglida gina o'z bo'lar, yaxshining ko'nglida gina o'z bo'lar. Yomon kunda bir urushin ko'ring, yomon kunda bir urushin ko'ring. Qadirdon qardoshlar uzoqdosh bo'lib, qadrsiz yot bilan qarindosh bo'lib, qadirdon qardoshlar uzoqdosh bo'lib, qadrsiz yot bilan qarindosh bo'lib, maxtum quli nosozlar bilan dosh bo'lib, maxtum quli yomonlar bilan dosh bo'lib, Xo'jani Saidning yurishin ko'ring, Xo'jani Saidning yurishin ko'ring, Xo'jani Saidning yurishin ko'ring, Xo'jani Saidning yurishin ko'ring. Kam bir kilodan qovurib zirvagini qilib qo'yapmiz mana bir kilodan 1.5 kilo 1 kilo qovurib zirvaglarni qilib qozon qo'yapmiz zirvalarni